Ha. Mana qarang kattaligini. Ha. Chetlarda hali qorilik qilasizda, Xudo xohlasa. Bobojon. Xo'pmi? Ana shu mikrofonda Allohu akbar qiladi. Ha. Mana Makkadan keltirilgan bu, Muhammadjon. Qo'qondagi yangi masjidimizda. Qo'qonda Latif. Xo'p. Shepjon bilan keldik. Ha. Ustunlar. Shu yerda nima qiladi bu yerda? Allohu akbar qiladi. Qanaqa qiladi? Qo'lini qayerga boradi? Ana, ana shunaqa qiladi. Joningizda. Shunaqa qiladimi? Allohu akbar qiladi.